ishonchli kanalimiz obunachilar uchun tarvuz so'yib ko'ramiz. Mana shu tarvuzni. Assalomu alaykum, hurmatli ishonchli obunachilari, kuzatuvchilari. Bugun 2026-yil 28-may sanasi. Tarvuzlarimiz pishishda, kattarishda davom etyapti. Hali sotish boshlamadik. Oldingi videomizda ko'rgan bo'lsanglar, bitta tarvuz tortib ko'rganimizda 13 kilo atrofida chiqqan edi. Hozir undan ham kattaryapti, undan ham pishishlari ham yaxshi. Endi deyarli pishib yetildi desak ham bo'ladi. Klientlarimiz bilan gaplashib turibmiz. Hali sotishni boshlamadik. Oxirigacha yaxshi pishishini kutib turibmiz. Hozir bittasini so'yib ko'ramiz, yana ichini. Bu yoqlarini mana taydagi plyonkalarni ham olib tashlaganmiz. Hurmatli obunachilar, hozir ishonchli kanalimiz uchun, ishonchli kanalimiz obunachilari uchun tarvuz so'yib ko'ramiz. Mana shu tarvuzni. Uncha katta emas, maydaroq. Mana shu tarvuzni so'yamiz hozir. O'zi yorilib ketdi. Mana tarvuz. Mana shunaqa chiqdi. Tamam, qaraylik-chi. Bismillah. Ta'mi shirin juda ham. Juda ham kattaryapti. Bu 20 kilogacha, 25 kilogacha ham kattaradi. Har bitta paligida 2 tadan ham 3 tadan ham hosil beraveradi. Chunki palaklari juda ham baquvvat bo'ladi, katta bo'ladi palaklari. Va shuning uchun tarvuzlarini ham shunga yarasha katta ham qiladi. Bitta ikkita tarvuz ham qiladi. Mana bu tarvuzlar ham 15 kilodan oshiq bo'lib qolgan. Juda katta, mana 2 ta, 3 ta, uchinchisi kichkinaroq, ikkita katta mana. Kariston tarvuz kerak bo'lgan klientlarimiz bo'lsa, ular ham bemalol aloqaga chiqishlari mumkin, kelib ko'rishlari mumkin. Qo'yamiz ancha katta, tarvuzlarimiz ko'p. Kariston tarvuzlarimiz ham deyarli hali birortasini ichini so'yib ko'rmadik bularni. Lekin pishib qolganga o'xshayapti palasalardan. Bu rangidan bildirmaydi pishganini. Rangi ko'kmay bo'lib turib ham ichi qip-qizil chiqaveradi. Palasasi ancha yozilib qolgan, balkim pishgandir. Birorta xaridorlarimiz ko'rgan kelib qolishsa, shu bog'xona kesib
ichini ko'rardik. Ba'zilar pishganga o'xshayapti lekin. Ha, bu yoqda dolbi qo'yamiz. Dolbi tarvuzlarimiz ikkilanishimiz shart emas. Deyarli pishib bo'ldi bular. Ba'zi birlari bo'lishi mumkin ichida, lekin ko'pchiligi deyarli pishib bo'lgan. Ikkilantirmaydi. Palasalar ochilib pishib bo'lgan. Ob-havolarimiz endi bundan buyog'iga mana quyoshli bo'lib ketdi. Hurmatli ishonchli obunachilari, mana kariston tarvuzimizga klient keldi, kesib ko'ryapmiz bittasini hozir. Hali pishgan deb o'ylamagandik, lekin hozir qanday ko'raylik ichini. Ko'rinishdan kariston tarvuz pishganini unchalik bildirmaydi. Shuning uchun mana hali bor ekan, hali ancha bor ekan.